Biz mana Makka Travel ostida Umra sayohatiga atlandik. O'shundek meni o'g'lim, nevaralarim menen o'shanga Allohni uyini ko'rgani, anan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam degan ravzalarini ko'rib, ziyoratlarni atqargani ketib jatamiz. Umraga chiqdik, Xudo xohlasa omon eson Borib ziyorat qilib kelsak, Xudo xohlasa, shuni bizga o'xshab ko'p ko'p odamlar bordir deb tilayman, Xudo. Biz birinchi marta umraga ketyapmiz. Mana Alloh bizni Baytullohga chaqirdi. Birinchi jo'li ketyapmiz. Yaxshi, hamma yoq yaxshi. Hoji boshimiz olib ketyapti. Xursandmiz. Juda ham xursandmiz. Alloh keyingi yillarga yana borishlikka Alloh nasib qilsin. Assalomu alaykum, jamoatim azim. Men ayolim менен, жеңгем менен үчөөбүз кетип атабыз. Биринчи жолу кетип атабыз. Баардыгыңарга сунуштайм. Ушу Макка Тревелге жазылгыла, кеткиле. Барып зыяраттары кылып келели. Алла.